Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Mening kimligimni bilib turibsan-ku axir. Nima uchun o'zingni qiynayverasan? Qishloqda qolaman desang, jon deb turgan qancha qiz bor. Ular men kabi ko'cha ko'rib qo'ygan emas. Begona erkakka suzilishmaydi. Pul uchun tanasini garovga qo'yishmaydi. Aqlingni yig'. Men senga sirayam munosib emasman. Shunday derdi-yu, Botirning qiyofasi xayolida gavdalandi deguncha yurak yuragi ezila boshlardi. Qalbining allaqayerida miltillagan uchqun ko'zga tashlanib, alanga olish ilinjida porillab-porillab qo'yardi. Har porillaganda Manzuraning ko'ksi entikib-entikib ketardi. Lekin Manzura bu holatni muhabbatga yo'yishni xohlamasdi. Qo'rqardi. Go'yo muhabbatga yo'ysa-da, Botirga izin bersa, bir begunoh yigitni abadul abad baxtsiz qilib qo'yadiganga o'xshardi. Yo'q, Botir, men sening muhabbatingni qabul qila olmayman. O'ylashda davom etdi Manzura. Sen juda ham beg'ubor yigitsan, ko'rkamsan. Bo'y basting ham hech qaysi alpomishdan kam emas. Shunday yigitni men kabi yallachi o'ziga mahram etib saylay olmaydi. Xudoning ham g'azabi kelsa ajabmas. Chunki mendaylar shayton malaylariga o'xshashadi. Shayton gina ularni yo'lga boshlaydi. Pul degan maxluqni 100 karra yorqinroq jilolantirib, ko'zlarimizni kuydiradi. Biz bo'lsak uning qo'lidagi o'sha jirkanch pullar sari talpinaveramiz. Ammo iblis ha deganda bu pullarni qo'limizga tutqaza qolmaydi. Shart qo'yadi. Bu shartlar esa nomusga, hayoga, uyatu odamiylik, mu'minalikka butkul yot harakatlardan iborat. Biz yallachilar azbaroy nafsimiz qo'zg'alganidan barchasiga rozi bo'lamiz. Nimaiki shart bo'lsa, bajoni dil ado etamiz. Ko'rdingmi Botir, men o'shandaylar toifasidan bo'laman. Meni desang, baloga qolganing o'sha. Umringning oxirigacha azobda, qiynoqda o'tasan. Har bir yupanch, iltijo senga yordam bera olmaydi, xotirjam torttirmaydi. Shuning uchun voz kech mendan. Bugungi yaxshiligingni hech qachon unutmayman. Qanday unutay? O'zim ham seni ko'rdim deguncha xuddi do'zax o'tida kuya boshlayman. Yuraklarim ezilib ketadi. Dod deb yig'lagim, dunyoni boshimga ko'tarib hayqirgim keladi. Menga sendek yigitga munosib bo'lib tug'ilmaganim juda alam qiladi. Nima qilay? Orzularimdan, niyatlarimdan voz kecha olmayman. Onamning, otamning ruhiga so'z berganman. Ularning ruhini o'rtaga qo'yib qasam ichganman. Albatta mashhur raqqosa bo'lishni ko'nglimga tukkanman. Kechir. Mana nihoyat tong ham otdi. Zulxumor juda erta turgan ekan. Botirning onasi Xolnisa opa Manzura bilan ko'risharkan, bir muddat uni qo'yib yubormadi. Unsiz, yelkalari bilinar-bilinmas silkinib yig'ladi. Xayolidan nelar o'tdi, Xudoning o'zi bildi. So'ngra darrov o'zini qo'lga olib, Manzurani so'riga boshladi. Zulxumor tok ostidagi so'riga chiroyli qilib dasturxon tuzatdi. "Yo'q, xola," dedi Manzura qovoq uyib. "Uyimga bormasam bo'lmaydi. Ishoning, hozir tomog'imdan ovqat o'tmaydi. Ota-onam rahmatliklardan qolgan uy qay ahvolda ekanini o'z ko'zim bilan ko'rmasam bo'lmaydi. Bilasanmi?" dedi Xolnisa opa Manzurani qo'yib yuborgisi kelmay. Botir azonda ko'chaga chiqib aniqlabdi kim uyingga o't qo'yganini. "Nima? Kimdir o't qo'yibdimi?" "Iya, qiziqchimisan? O'zidan o'zi yonib ketmaydi-ku hayxotday hovli. Buni ammang Bozorgul qipti. Hamma eshitib bo'lganmish. Mahalla Bozorgulni militsiyaga topshirib yuborish kerak, deyapti." "Yo'q, qizim, yolg'iz o'zingni qo'yib yubora olmayman. Ana Botir birga boradi. O'sha yerda ko'z-quloq bo'lib turadi. Bozorgul juda ham iymonsiz xotin ekan. Tag'in o'zingni ham bir balo qilib qo'ymasin." Manzura qarshilik bildirmadi, chunki Xolnisa opa haq edi. Kech tushguncha yolg'iz o'zi, hali xudo biladi, uyi o'tirib bo'ladigan taxlitmi, yo vayron bo'lib ulgurganmi, borsa ko'radi buni ham. Botir u bilan birga yo'lga tushdi. To darvozaga yetguncha miq etmadi. Faqat qur-qur yer ostidan Manzuraning yuzlariga qarab oldi. Shunday sukut qo'ynida ular Manzuraning uyiga yetib kelishdi. Ha, hovlining teng yarmi yonib ketibdi. Olov tekkan joy borki, hamon o'zidan parmi, tutunmi tarqatardi. Taralayotgan is yoqimsiz edi. Bu yerda o'tirib bo'lmaydi. Oradagi jimlikni buzib so'z qotdi Botir. Odam zaharlanib o'lish hech gapmas bu yerda. Yur yaxshisi biznikiga. Ko'chada o'tirmaysan-ku har qalay.
Militsiyalar kelib qolishi mumkin, dedi Manzura uyining ahvolini ko'rgandan beri yig'lashdan arang tiyilib. Kelsa, men yo'q bo'lsam, unda nima bo'ladi? Ko'chada o'tiraveraman. Siz boravering uyingizga. Rahmat, meni o'limdan qutqarib qoldingiz. Siz bo'lmasangiz, uyqumda o'lib ketardim. Bu yaxshiligingizni hech qachon unutmayman. Xudoim rozi bo'lsin sizdan. Botir indamadi. Manzuraga bir qarab oldi da, o'chan qiyofada ko'kka boqdi. Shu asnoda barmoqlarini asabiy qisirlata boshladi. Boshini qashib oldi. Ilki siltandi da, hov nariga asabiy borib keldi. U nimanidir aytmoqchi bo'lardi. Aftidan tiliga ko'chira olmasdi. Manzura nihoyat yaqin kelib, bosh ekkan holda so'z qotdi. Nima desang degin u, lekin juda toshbag'ir ekansan. Mina, Manzura kutilmagan gapni eshitgan zahoti ko'zlarini chaqchaytirib Botirga boqdi. Nega? Nima yomonlik qildim sizga? Maktabda o'qib yurgan paytlarimiz esingdami? Necha marta senga sevishimni aytganman. Sen sira ro'yxushlik bildirmagansan. Nuqul meni kamsitavergansan. Manzura, o'sha sevgim haliyam bag'rimni o'rtaydi. Sen ko'z oldimga keldingmi, tamom. Halovatim yo'qoladi. Ishon, seni hech kimga tenglashtira olmayman. Hech kimga o'xshata olmayman. Nega haliyam tushunmaysan? Nahotki yuragingda menga nisbatan zarracha iliqlik bo'lmasa, shunchalik yomonmanmi men? Manzura ortiq toqat qilib tura olmasdi. Tunda o'ylaganlarini, tongda miyasiga kelgan gaplarni endi oshkor etish fursati yetganini tushundi. Shunday qilsa, Botir tinchlanadigandek, tushunadigandek, hafsalasi bir bo'lib undan soviydigandek tuyuldi. Botir, meni boshingizga urasizmi? Dedi Manzura yig'lamsirab. Men xudo qarg'agan yallachiman. To'ylarda ne qiliqlar qilib tashlashimni bilmaysiz-da. Pulni deb ne qadamlarni bosmaydi yallachilar. Ularning qalbida o'sha mahal sevgidan asar ham bo'lmaydi. Yallachilar faqat nafs bandalardek yo'l tutishadi. Nafslaridan bo'lak hech narsani o'ylamaydilar. Pul turganda muhabbatni, tuyg'uni oyoq osti qilib tashlaydilar. O'shalarning biriman men ham. Nahotki menga uylanib, baxtli bo'laman deb o'ylasangiz, yo'q, baxtsiz bo'lasiz. Bir umr pushaymon qilib o'tasiz. Qo'ying bu gaplarni yig'ishtiraylik, do'st bo'lib qolaylik. Siz azobda qolsangiz, o'zimni hech qachon kechira olmayman. Keting, iltimos keta qoling, meni qiynamang, dardimga dard qo'shavermang, yolvoraman. Manzura shunday dedi-yu yig'lab yubordi. Yig'i to'la ko'zlarini Botir ko'rib qiynalmasligi uchun ters o'girilib oldi. Botir esa birpas turgan yerida aylana-aylana nimadir deyishga taraddudlandi, ammo hech narsa demadi. Og'ir xo'rsinib oldi-da tuyqusdan ko'chaga chopdi. Botir bilan bo'lib o'tgan shu qisqa suhbat Manzurani ado qila yozgandi. Ancha mahalgacha o'ziga kela olmay azobda qoldi. Bir tarafdan kechagina busbutun turgan uyining vayronaga aylanganiga kuysa, ikkinchi tarafdan Botirni o'ylab qiynalardi. Shu topda uzoq-uzoqlarga, kishi ko'rmas yoqlarga, giyoh o'smas sahrolarga bosh olib ketgisi kelardi. Shunday qilsa, xo'rliklar ham, muhabbat azoblari ham taqib etmasligiga ishonardi. Lekin qalbining bir chetini yoritib turgan umid uchquni yo'l bermasdi. Qachondir niyatlari haqiqatga aylanishiga ishonardi. Shuning uchun shaytoniy o'ylarni miyasidan haydab solardi. Nihoyat murod aytgan kun ham yetib keldi. Ammo bu safarga har qachongidek 3 kishigina chiqishmas ekan. Murod bilan birga yana bitta mashina to'la otarchi keldi. Doira, nog'ora, klarnet, udarnik chaladiganlar o'sha ikkinchi mashinadan joy olishibdi. Manzura darrov tushundi. Demak, Surxon tomonlarda hammasi jonli bo'ladi. Sintezatordagi fonogramma dasturlariga o'rin qolmaydi. Ilgari to'ylarda doira, nog'oralar, hatto klarnet ovozi ham sintezatordan chiqarib qo'yilardi. Manzura, sen uyingdan sira xavotirlanma, dedi Murod yo'lga chiqishga. Ko'plashib ta'mirdan chiqaramiz. Anavi go'rsuqda ammang esa hali qonun oldida albatta javob beradi. Bildingmi? O'shaning ishi ekan. Bilaman, ma'yus tortib javob qildi Manzura. O'sha iflos qilgan hamma ishni alam qilyapti-da unga. Xavotirlanma, hali shunday kunlar keladiki, ammang tizzasiga shapatilab qoladi. Sening mashhur raqqosa bo'lganingni, televizorlarda chiqishingni ko'rsa, dardini birovga ayta olmay qoladi. Sen hozir faqat shularni o'yla.
ortiqcha tashvishga o'rin berma, foydasi yo'q. Surxonning tog'li hududiga kirib borishgach, havo birdan o'zgargani sezila boshladi. Nafas olish osonlashgandek bo'ldi. Manzuraning yuragini chirmab turgan bir tutam dard nari chekindi. Ancha yengil tortdi.